Ukam Malibu bilan Gentra'nın çoyunu içine oladı mı şu moşunlara? Ake, ben size az üçte sababını keltirip oturam. Birincisi, narx tomonlama. İkincisi, konfortligi tomonlama. Üçüncüsü, bu moşunlarını ogandan keyin hiç kanaka ortakça harajat kılıp, navarot kılıp oturmayız. Misal üçün Gentra'nı oturup, Malibu bar, Malibu rol takıp, yok ki de Malibu'nı oturup, Mers rol, Mers bar takkandan körü, en ikinci Jack G7'ni olup, mazakıp harajatsız haydab yürgen yaxshi aka. Qo'y, bularga garantiya ham berasizlarmi aka? Eng asosiysi shu GM avtomobillarga berilmaydigan garantiya, ya'ni bu Jack G7 larga 3 yil yoki 100 ming kilometrgacha garantiyalari beriladi. Bu yozma ravishda pechati bilan o'zingiz bitta-bitta tekshirib qabul qila olasiz aka. Xullas, video davomida bo'lmasa chiroyli ma'lumotlar kutib qolamiz. Qani videoga marhamat. Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining adminimi o'tkirdik. Aziz obunachilar, Bek Buxoro jamoasi ko'rib turibsizlar, Tashkent Motors kompaniyasining bosh ofisiga biz ko'rib turibsizlar. O'zimizni Malibu bilan Gentra'ni biriga bir choyini ichiradigan avtomashinalarimiz Tashkent Motors kompaniyasi yetib keldi. Ya'niki inovarkalarimiz Jack rusumidagi yengil avtomashinalarimiz. Xullas, hozir video davomida Tashkent Motors kompaniyasining menejerlari bizga chiroyli qilib tushuntirib o'tadilar avtomashinamizning komfortliklari va qulayliklari. Xullas, ekranga yaqinroq o'tiramiz aziz obunachilar. Xarid qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, marhamat, ekranda telefon nomerlar qoldiramiz. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqib bog'lansangizlar, xudo xohlasa, ma'lumotlar bo'yicha o'zlaringizga kerakli ma'lumotlarni olib, ana undan keyin avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Garantiyalar, ehtiyot qismlari, metan propan o'rnatsa bo'ladimi? Avtomashinamizning metali chirriydimi, yo'qmi? Shular haqida chiroyli ma'lumotga ega bo'lamiz. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan akalarimiz, oltin boshingiz omon bo'lsin, oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bir joylarsiz bo'lamiz. Qani videoga marhamat. Narxlar o'sha o'zgarmagan, xudo xohlasa shu birinchi qo'ldan eng birinchilardan bo'lib 24-yilini xarid qilishga shoshilib qoling. Siz ko'cha-ko'yda aldanib qolishdan aslo to'xtating. Keyin yana oxirgacha ko'rib tursanglar, katta-katta mega skidkalarimiz bor. Bularni batafsil tushuntirib o'tamiz. Mustaqillik aksiyasi hozir ham davom etmoqdami aka? Mustaqillik aksiyasi haligacha davom etadi. Xudo xolasi sentyabr oyining oxirigacha 30-31 sentyabrlargacha aksiyalarni muddatini cho'zib qo'yganmiz yurtdoshlarimiz uchun. Ulgurib qolishsa shoshilib qolishsin, chunki mashinalar soni juda ham cheklangan. O'sha aytganimda 24-yillari. Xo'p, keling birinchi navbatda mana shu mokra asfalt svetini abzor qilaylik. Oqini, qorasini biz abzor qilganmiz. Mokra asfalt sveti ko'pchilikka masalan qiziq. Xo'sh, ko'rib turibsizlar mana mokra asfalt sveti ham bir chiroyli rang. Chiroyli. Oftobga chiqqan payt chiroyli tovlanadi. Qorong'uda boshqacha tovlanadi, yorug'da boshqacha tovlanadi. Avtomashinamiz ma'lumotlarini kutamiz sizdan. Xo'p, mashinamiz optika lupali faralardan tashkil topgan, aka ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Faralarning ichi o'zi zavodskoy tuning qilingan, ya'ni ichi qoraytirilib, chiroyli dizaynda original qilib ishlangan. Mashinaning oldi mordalari chiroyli dizaynda ishlangan. Ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi. Bu o'sha shaharda ham, shahardan chetga, dan yo'llarda ham o'zgacha chiroy bag'ishlab turadi. Mashinamiz kapotining tagida 150 ta ot, 1.5 turbo motor yotibdi. Mashinamiz 92 benzin bilan bemalol harakatlana oladi. Mashinaga metan propan gazlarini ustanovka qilsa bo'ladi. Ko'pchilik yaxshi bilishadi Tashkent Motors avtosalonida o'zini gaz servislari, keyin mashinalarga keyin katta-katta garantiya berilgani hisobiga servislari mavjud. Bu mashinalarimiz servis xizmati va kafolati haqida ozgina to'xtalsam, mashinamizga 3 yil yoki 100 ming kilometrgacha garantiyalarimiz mavjud. Bemalol nimadir muammo chiqib qoladigan bo'lsa, avtosalonimiz tomonidan to'laqonli bemalol kelib tekinga foydalanib ketishlari mumkin. Ko'pchilik servis xizmati nima, servis bor deb ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Moy almashtirish bo'ladimi, nimadir daj balonni nafas shu balonni shishirib turishga ham bemalol kelib turib tekinga foydalansa bo'ladi. Viloyatdan masalan oladigan bo'lsak, aytaylik Buxorodan oldik. Servis xizmati biz Toshkentga kelishimiz kerakmi aka? Farqi aka. Buxoroning o'zida ham servis ochilgan, to'g'rimi? Adam etiringlar. Endi qarang, hozir moy almashtirish servis xizmati deyapsiz. Endi man Buxorodan bo'lib turib shu mana shu Jack G6 ni oladigan, 7 ni oladigan bo'lsam, Toshkentga kelishim kerakmi servis uchun? Xo'p, aka, avvalambor to'xtalib o'tsam, Tashkent Motors avtosaloni hozir kunda ikkita katta servislari mavjud. Bu Toshkent shu Toshkentning o'zida главный офисда, keyin Buxoro filialida yonida ochilgan katta servislarimiz.
Nima uchun aynan Buxoroda? Chunki misol uchun vodiydan keladigan yoki Toshkent nozday bo'ladigan yurtdoshlarimiz uchun Toshkent qulay bo'lsa, Voxali, Surxondaryo, Qashqadaryo, Xorazm, Nukusli mijozlarimizga shu Buxoro aynan markaz hisoblanib, qulay tarzligi uchun Buxoroni tanlaganmiz. Xudo xolasi agar zapchas bo'ladigan bo'lsa, hamma filiallarimizda zapchaslari mavjud. Jack mashinalarini faqat G7 emas, G6, G8 hamma turdagilari. Voxadagi Tashkent Motors'ni mijozlari uchun Buxoroda servis va zapchas ehtiyot qism magazini bor, mavjud. Mashinamizni salon qismini bir ko'rsatamizmi? Ha, ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Lyuklari bor mashinada. Mana bu ma'lumotlar aziz obunachilar. Diskalari, saka diska, Zavodskoy. Original o'ziniki. Balonlar yumshoq. Yumshoq balonlarda. Mana bu lyuki ham mavjud. Lyuklari bor. Salon qismi. Salon qismi o'ta go'zal, to'g'rimi? Saloniga o'tirsangiz, shu sportivniy sidenalar o'zi sizni shu kutib turgan bo'ladi. Mana rullar elektronik, mana buni shu o't oldirib, zarh qilib ko'rsataman. Rullar bemalol bitta barmoqda ham boshqarsa bo'ladi. O'ta yumshoq elektronik rul. Mashinamizning rulida sportivniy rul, cruise control, climate control hamma qulayliklari mavjud aka. Bemalol o'zingiz o'tirib ko'rsangiz ham bo'ladi. Barlari bor. Bu yerda shu skors ichaklari chiroyli dizaynda o'sha nima deydi, inomarka mashinalarinikida qilib qo'yilgan. Endi bu ham inomarkada masalan. Shunday. Inomarka. Inomarka. Xitoyda yig'iladi. Lekin avtomashinamizni nimasiga garantiyasiga gap so'z bo'lish mumkin emas. Xitoyda yig'iladi, ko'pchilik o'ylashi mumkin. Eh, kitoyskiy mashina deb, lekin unaqa emas. Avtomashinamiz sifati o'sha davlat standartlariga javob beradigan. I zapchas tomonlama ham o'zimizni o'zimizda ishlab chiqarilgan avtomashinalardan komfortligi va sifati bo'yicha ham misol ustun, sifati bo'yicha ustun. Birinchidan metali chirimaydigan, zanglamaydigan. Ikkinchidan avtomashinamizni komfortligi, motorlari, turbina. Saloni mana shunaqa komfortga ega. Buni olgandan keyin tuning qilinmaydi. Tuning shart emas aka. Ha, bitta tonirovka to'xtatiladi, bo'ldi. Xudo xolasa, shu salon tomonidan tonirovkalarni ham o'zimiz qilib beramiz. Masalan, mashinani olib turib monitor qo'yay demaysiz? Yo'q. Rul o'rnatay demaysiz? Yo'q, ortiqcha hech qanaqa xarajatlari yo'q aka. Ha, o'rindiqqa masalan chixolni qo'yay demaysiz? Shu zavodsku terlamaydigan perforatsionli koja. I o'rindig'imiz ham sportivniy. I keyin mashinani olib turib, misol uchun GM mashinalarga olib turib akustika, kolonka, yana shunaqa narsalarni qo'yishadi. Bunda ham shart emas aka. O'zi maksimal darajada pulga keladi. Xuddi shunday. Xullas, o'zimizni mashinalardan sifat jihatdan ustunligi bor. Xuddi shunday. Endi mashinaning bagaj qismi hammaga qiziq, hammaga kerakli bo'ladigan joyi bu, ayniqsa bagaji. Bagajni ko'rib turibsiz, bagaj o'zi bitta olam. Anchagina katta. Bu mana bu plastikimiz, mana bu yerga qo'yiladigan yopa degan nimasi? Xo'p. Ko'rsatishingiz mumkin aka, bemalol. Haqiqatda ham. Zapaska balonlari. Agar propan qo'yadigan bo'lsalar, mana shu yerda bemalol o'rnatib qo'ysa bo'ladi aka. Mana внимание только временное использование ограничение скорости 80 км/с. Mana. Maksimum 50 va 80 km/gacha foydalansa bo'lar ekan bu. Yo, buni o'rnatgandan keyin eng yuqori 80 tezlikgacha yurish mumkin degan aytganda. Mana. Bagaj rosa katta. Bunga metan qo'ysak ham bo'ladi. Metan qo'ysalar ham bo'ladi. Propan o'rnatgandan keyin ham masalan kattagina bagaj bo'ladi. Metan o'rnatsak ham metan mana shu yerga sig'adigan bo'lsa, yana yarim metrdan ziyodi bagaj shunaqa ortib qoladi. Endi mashina aka, mashina turi o'zi sedan va liftback hisoblanadi. Ya'ni bu shu bagaj ochilganda mana bu orqa laboyi bilan qo'shib ochiladi, bittada ochiladi. Liftback hisoblanadi. Liftback hisoblanadi. Ko'rsatib o'tdik. Orqa faralarni ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Mana bu yerda oqi bor. Oqi ham anchagina chiroyli aka. Endi bugun ko'proq ranglarga ahamiyat bersak. Bu yerda qorasi bor aka. Ko'pchilik misol uchun oq qorasini bilardi yokida ko'pchilik oqi qorasini, ya'ni qorasidan ko'proq olishardi. Lekin bu yerda o'zingiz ko'rsangiz ham bo'ladi. Ko'rsatib o'tsangiz obunachilarga oqi ham, mokrisi, keyin yana bitta rangi boshida aytib o'tdim. Bu mashinalarimiz bardoy rangidan ham kirib kelgan 2 dona. Xudo xolasa telefon qilishsa, uni u ranglarini ham qilib beramiz. Ha, bardoy rangidan ham bardoy ham bor. Aha, mana. Qo'y, polnosti diskiy tarmozli sistema. Mana e'tibor beramiz, polnosti diskiy tarmozli sistema. Xo'sh. Endi uka,
avtomashinamiz narxi nech pulinda? Xo'p, hozirgi kunda Tashkent Motors avtosalonimiz o'zida bu mashinalarimiz 2024-yil partiyalari 265 million so'm. Shu bemalol bank orqali deydilarmi, lizing deydilarmi yoki da naqdga sanab sirasi olib chiqib ketaman deydilar aka, hech qanaqa muammolari yo'q. 200 qancha dedingiz? 265 million so'm. 265 million so'm naqdga turibdi. Shunaqa. Xo'p, yana 1 yil, 1.5 yil garantiya beriladi. 3 yil. 3 yil garantiya beriladi. Necha ming kilometr? 100 ming kilometrgacha. 100 ming kilometr. Avtomashinamizni metali zanglamaydigan, chirimaydigan, mana o'zini beramiz. O'zini zavodchiga bir sloy qilmasi ham bor shunkalar. Ha, qattiq metaldan ishlab chiqariladi. Shu uchun Tashkent Motors kompaniyasi garantiya beradi. Sababki, Tashkent Motors kompaniyasi Jagni O'zbekistondagi rasmiy dilerlik maqomiga ega bo'lgan. Shunday. Shu uchun bizda servis, ehtiyot qism, avtomashinaga garantiya qo'rqmasdan beriladi. Shunday. Va zapchaslarimiz ham hammasini mana shu yerdan topsa bo'ladi, mani o'ylashim bo'yicha. Shu uchun ko'ngilni xotirjam qilib bemalol olishlaringiz mumkin, tavsiya qilib qolamiz. Avtomashinalarimiz haqiqatda ham 2024-yil uchun arziydigan avtomashina. Xuddi shunday aka. Xo'p. Obunachilarimizga aytadigan so'zlarimizga marhamat. Avtomashinalarimiz narxlarini aytdik, komfortlik, qulayliklarini aytdik. Qanaqa yoqilg'i, masalan, motorlar hammasini tushuntirdik qo'ldan kelguncha. Men bera olmagan savollar bo'lsa, siz bera olmagan javoblar bo'lishi mumkin. Bo'lsa, pastdagi raqamlarga bog'lansalar, o'zimiz yana qo'ldan kelguncha hamma 100% ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bank tomonlama bo'ladimi yoki da narxlar qiziqtirsa, bemalol aloqaga chiqishlari mumkin aka. Mana. Siznas, aziz obunachilar, nima deydi? Siz bilan xayrlashmaymiz, ko'rganda ko'rishguncha deb qolamiz. Barchalaringiz taklif qilib qolamiz. Tashkent Motors kompaniyasini bosh ofisda faqatgina Jag J7larimiz emas, mana bunaqangi avtomashinalarimiz, bavlarimiz, elektromobillarimiz, Toyota'larimiz, xullas barchasi mavjud. Bemalol kelib turib, aka, olishlari mumkin, ko'ngilni xotirjam qilib. Sababiki avtomashinalar samiglarni tayyor nalichida bor. Tayyor, yangi mashina, garantiyasi bilan, 0 probek, shotlar beriladi. Xuddi shunday. Xullas barchalarga taklif qilib qolamiz. Kanalim nomidan kelgan yurtdoshlarimizga, obunachilarimizga nima deydi? Bir chegirmalarimizmi bormi? Chegirmalarimiz bor, xudo xolasa. Agar bog'lansalar, chegirmalarimiz bor ekan. Nasib xudo xolasa. Chegirmalar va chiroyli xizmat ko'rsatamiz degan umiddaman, ukajon. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.